Xoş, nima gapingiz bor edi, gapiring. Sizni bu yerga chaqirishimdan maqsad hayotimni film qilib chiqarishingizni xohlayman. Men o'z hayotimni ko'chadagi sarobga alishtirgan insonman. Xo'sh, hayotingizda o'zi nimalar bo'lgan? Batafsilroq gapirib bering. Oila, farzandlarim bo'la turib, erimga xiyonat qildim. Aslida hammasi yaxshi edi. Erim bilan yaxshi yashardik. Voy, adasi, turdingizmi? Qarang, men sizga ertalabdan turib issiq choy, shirinliklar tayyorlab qo'ydim. Keling. Shart emas edi. Voy, nega unaqa deysiz, dadasi? Olimlarni aytishicha ertalabdan shirinliklar, choylar ichib olsangiz, kun davomida kayfiyatingiz a'lo bo'lar ekan. Qolaversa, bu sog'liq uchun ham juda foydali. O'sha olimlarning ertalabdan oshxonada timirskilanmasdan bu eriga sen chiroyliroq ko'rinib, ha? Qosh ko'zini bo'yab deganlarday shunaqa narsalar haqida ham maslahat berishmaganmi bo'ldi? Masalan, nima? Tushunmadim, dadasi. E'tibor berma. Shunchaki aytdim-da. Yo'q, rostdan tushunmadim. Nimadir demoqchimidingiz? Bugun kech kelaman. Majlisim bor. Meni kutmasdan ovqatlanaveringlar demoqchi edim. Voy. Shuncha narsani ertalabdan turib pishirdim, tayyorladim. Yemaysizmi? Qonim to'q. Voy, dadasi, charchamadingizmi? Yo, rahmat. O'zi boyagina ishxonangizdan charchab keldingiz. Ishda ham ishlaysiz, uyda ham ishlayapsiz. Bir pas dam olsangiz-chi? Endi ish ko'p bo'lgandan keyin oyog'imni ko'tarib televizor ko'rib yotmayman-u. Ishxonada ish tiqilayotibdi. Men uchun ham biroz vaqt ajratsangiz yaxshi bo'lardi. Biroz ko'chalarni aylanardik. Toza havo degandek. Toqqami? Do'kongami? U yer bu yerga birga borsak yaxshi bo'lardi. Saida, onasi. Ishlasam o'zim uchun emas. Sizlar uchun ishlayapman-ku. Sen men uyga qaytganimda ishlash uchun sharoit yaratib berish o'rniga gapirayotgan gapingni qara. Ha, nima? Sharoit yaratmasdan nima qilyapman? Tavba. Yoki aysaki bir narsa so'ramoqchi edim. Faqat to'g'risini aytasizmi? Biror bir ishga aralashib qolmadingizmi? Nima? Odamni kurgisini hissatmagan say. Aniqmi? Ey. Yana boshlamagan sayda. Ishlaring tugagan bo'lsa, ana yotib uxla. Damin ol. Ha, tinchlikmi? Hayol surib qolding? Ha, yo'q. O'zim shunchaki. Ha, qayerga kech bo'lganda? Oshxonaga. Ertalabki nonushta uchun biror shirinlik pishiraman. Ta'mi og'zingizda qoladi. Undan ko'ra yotib damini olsang bo'lmaydimi? Erni ko'ngliga yo'l oshqozonidan deydi. Men ketdim. Mazali ovqatlar tayyorlayman oshxonaga. Men sizlarga aytgan hujjatlar nima bo'ldi? Aytdim-ku sizlarga kamomat bor deb. Hujjatlarni kim to'g'rilaydi? Rahbarga nima deymiz rahbarga? Qachongacha sizlarga o'rgataman, ha? Qachongacha? Kech to'g'rilab qo'yinglar. Uf. Qachon odam bo'ladi bular? Tinchlikmi, dadasi? Ha.
İşxonada muammolar ko'payib ketdi. Shunga juda charchadim. Oshxonada shirinlik tayyorlab qo'yganman, olib kelaymi? Sayda. Menga qara onasi. Shu xati pishir kuydir qilish joningga tegmadimi, a? Sal buni o'zingga ham qaragin. Kundan kunga bir g'alati bo'lib ketyapsan, o'zingga sezilyaptimi? Yo'q, rostdanmi? Sen ham bunda boshqa ayollarga o'xshab, bunda bir go'zallik salonlariga bor, kiyim do'konlariga bor, bozorlarga bor, o'zingga anu pardoz andoz deganday bir narsalarni bir sotib ol, baraka top ko'r. Bunaqa sharvillab yuraverasan, onasi. Bu ering ishdan kelganda, sal o'zingga qara. Pardoz andoz qilib, atir upalarini sepib, eringni kulib kutib olishni qachon o'rganasan? Xo'p, dadasi. Uzr. Yaxshi ham shu uzr degan so'z bora. Alo. Sen qayerlarda yuribsan? Nimaga bugun ishga kelmading? Gapida jon bor. Bir ahvolga kelib qolibman o'ziyam. Sal o'zimga qaramasam bo'lmaydi shekilli. Dadasi, bugun dam olish kuni bo'lsa, bugun ham ishga borasizmi? Onasi. Hozir ishxonada ishim ko'p dedim-ku. Shu kunlarda hammasini hal qilmasam bo'lmaydi. Men bugun bolalarni olib aylanishga bormoqchi edik. Do'kon aylanmoqchi edik. Tinchlikmi? Biror nima kerakmi? Yo'q. Zarur narsa kerak emas. Faqat oilaviy birga vaqt o'tkazsak degandim-da. Siz ham yuring. Meni umuman vaqtim yo'q. Saida, nimaga tushunmaysan? Ishim ko'p deyapman-ku. Har safar bir xil gap. Vaqtim yo'q, vaqtim yo'q. Abunaqa deb bizga qachon vaqt ajratasiz? Har doim ishingizni bahona qilasiz. Ey. Nima, men ko'chada o'ynab yuribmanmi, a? Yo, o'ynab yuribmanmi? Men siz o'ynab yuribdi deganim yo'q. Shu ishga ketishimdan oldin asabim buzishing shart asani. Keyin kun bo'yi ishxonada asabiylashib yuraman. Aybni siz o'zingizdan qidiring. Mendan emas. Ey, baraka top ko'r. Hozir ishlab sal sharoitimizni yaxshilab olaylik deyapman. Yoshlikda ishlab qolaylik deyapman. Hali dam olishga ham ulguramiz. Hali xudo xolisi dunyoni ham kezamiz. Ammo Saida, hozir ishlashim kerak. Meni to'g'ri tushun, iltimos. Ish hozir men uchun birinchi o'rinda. Yaxshi ham shu ishingiz bor. Bo'lmasa bilmadim. Nimani bahona qilardingiz? İşleyotgan faqat sizmi? Mana, dugonalarimni erlari ham ishlayapti. Lekin haftasini bir kunini oilasi uchun, ayoli uchun ajratadi. Ey! Meni boshqalar bilan solishtirmasangiz-da, hozir qattiq xapalashib qolamiz. Pul qayerdaligini o'zing juda yaxshi bilasan. Nima kerak bo'lsa olib ishlatgin. Faqat mana asabimni tegma. Keyin o'zingga ham nimadir kerak bo'lsa, bemalol olaver. Demak, bormaysiz-a? Aytyapman-ku, vaqtim yo'q, ishga borishim kerak deb. Iloji bo'lsa-chi, ishxonaga borganimdan keyin qo'ng'iroq ham qilib asabimni ham buzmagin, tushundingmi? Men aytyapman, sendan ham ko'ra ishim muhimroq. Iltimos, kuzatgani ham chiqmay qo'ya qolgin. Alloh akbar. Sayı orta, tinchlikmi nega kayfiyating yo? Ha, tinchlik. Shunchaki o'zim. Bolalaring yaxshimi? Xudoga shukur, yaxshi. Lekin, eran. Nima ering? Qanaqadir mendan so'yib qo'yganlar.
muamelələri yan soğuk. Diğerli inmam işten artmaydılar. Ne ballarımız ki vaxt təcrətlədilər, ne minge. İş qalıp erin bir ortasını tabu olmayacağımken. Men ham şunu oylayıpma. Lekin şübhalanışımga aniq bir sebep yoktu. Şübhayt keçe buram bir narsa sezmadım. Lekin menge etiborsizligi juda xafa qilyapti. Ha deb oshxonadasan, o'zingga qaramaysan deb ko'p gapirayaptilar. Erkaklarning hammasi shunaqa orta. Ularga birinchi o'rinda ish turadi. Shuning uchun siqilmagin. Senga xiyonat qilayotgan bo'lsa albatta sezarding. Ha, sen shunaqa deysan, lekin bu qachongacha davom etadi? Boshqa do'konlarimni eri hammasi mehribon. Menga qara o'rta, sen unaqa noshukur bo'lma. Senda bor narsalar boshqalarda yo'q. Uf, kelib-kelib dardimni senga aytamanmi? Yana o'rta olmish. Bo'pti, men uyga ketdim. Yosh qol. Sayi-sayi to'xtagin. Sizga bitta savol. Axir siz hech qayerda ishlamasiz. U yigit bilan qanday tanishib qolgansiz? Bir kuni ko'chada taksi to'xtatdim va u bilan tanishdim. Gap so'zlari juda samimiy tuyuldi. Meni chiroylisiz, aqllisiz, ko'zlaringiz yonib turadi deb o'ziga rom etdi. Assalomu alaykum. Taksi mi? Yunusobodga. Sizlar hali ayol ekansiz. Ko'zlar juda chiroyli ekan. Meni ismim Javlon. Zikchi. Sizga nima? Sizni nima ishingiz bor? Qiziqmang. Chiroyli ayollar jahldor bo'lishadi, deyishgandi. Rost ekan. Ha, nima edi? Nima? Duch kelgan odam bilan tanishib ketishim kerakmi? O'zi shunchaki sizdek chiroyli ayol bilan tanishgim kelgandi. Mashinani to'xtating. Shu yerda tushib qolaman. To'xtating deyapman sizga. Bo'ldi. Boshqa taksida ketaman. Afsuski bu yerda to'xtash mumkin emas. Yunusobodda yashaysizmi yoki mehmonga ketyapsizmi? Nima? Nimalar deyapsiz? Tavba. Sizga buni nima qizig'i bor? Bo'ldi. Shu yerda to'xtating, men tushib qolaman. Sir bo'lmasa qaysi uyda turasiz? Menga qarang, qaysi uyda turishim sizga nima qizig'i bor? To'xtating shu yerda, tushib qolaman deyapman. Chiroylaylar. Chiroylisiz dedim. Rostdan ham chiroylimanmi? Ikkita bolani onasida chiroy qopdimi? Shunchaki aytganda. Lekin ko'zlarimga gapirdi. Onam rahmatli. Ko'zlaringdan olov yonadi derdilar. Nahotki hali ham chiroyim qolgan bo'lsa. Unda nega qaysi kam chiroyimni ko'rmayapti? Nega meni qadrimga yetmayapti? Qizlik vaqtimda uyimdan suv chiqarmasdi. Tanlab-tanlab azizkamga tegdim. Eh. Shunday go'zallikni qadriga yetmayapti. Men
sevib, sevilib yashashga haqli ayolman. Lekin... Sayi. Oy. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Kim bilan gaplashyapsan? Yo'q. Shunchaki o'zim bilan o'zim gaplashyapman. O'zim bilan o'zim deysanmi? Ha. Men ovozing baland eshitilganiga uydagilaring bilan telefon bilan gaplashyapsanmi deb o'ylabman. Yo'q. Keyinroq telefon qilaman uyimdagilarga. Biroz charchadim shunga. Rostdan ham ancha charchabsan shekilli. Ishlarim ko'payib ketdi aka. Men qara, ertaga ertalabga kostyum shu oq ko'ylak, galstugni tayyorlab qo'ying, xo'pmi? Ishxonada muhim majlisimiz bor. Xo'p. Aysaga hammasini tayyorlab qo'yaman. Tinchlikmi Saida? Sog'liging yaxshimi? Ko'rinishing g'alati. Yo'q. Aysaga hammasi joyida. Biroz charchadim. Ozgina dam olsam, o'zimga kelib qolaman. Unday bo'lsa, damingni ola qol. Xo'p. Alo, Aziz aka. Men ishlaringiz ko'pligi uchun mayda-chuyda qilgani bozorga o'zim chiqqandim. Xo'p, tez-tez kerakli narsalarni olib uyga bor. Ko'chada yurma. Bolalarni maktabdan olish esingdan chiqmasin. Xo'p, xo'p, xavotir olmang. Esimdan chiqmaydi. Aziz aka, bo'pti. Gaplasharmiz. Qalay siz qiz? Siz bu yerda nima qilib yuribsiz? Nima qilardim? Az sizni qidirib yuribman. Xo'p. A mahallamda nima bor sizga? Axir, o'sha kun aytdim-ku. Sizni yoqtirib qoldim. Ko'zlaringiz chiroyli ekan. Ko'zlaringiz ko'zim oldidan hech ketgani yo'q. A qani yuring. Men sizni o'zim tashib qo'yaman. Ha? Keling. A keling. Qanday bo'lar ekan? Qanday bo'ladi, qanday? Chiqing. Hop. Dadasi. Ertaga uyimga borib kelsam maylimi? O'zi yaqinda borib keldingku? Ha, to'g'ri. Faqat u kuni borganimda onam qabrlarini ziyorat qilib kelgandim-da. Endi bo'lsa ertaga ukam, singillarim kelar ekan. Hammamiz bir yig'ilishmoqchi edik-da. Ha, unaqa bo'lsa mayli. Men ham ertaga ishdan vaqtliroq chiqishga harakat qilaman. Sen o'zim o'bar qo'yaman. Ayyo, shart emas. Ishingiz ko'p bo'lsa, o'g'ri bo'lib yurasizmi? Men o'zim taksi chaqiraman, bo'ladimi? Qiynalib qolmaysizlarmi? Yo'q, nimaga qiynalamiz? Bolalarni olib, to'g'ri onamnikiga o'tib ketaman. Maylimi? Mayli, yaxshi. Faqat bir kun yotib qolmoqchimiz. Maylimi? Yotib nima qilasan? Nima qipti? Didor g'animat degandek. Uyda oying bo'lmasa, ukang kelinlaringni ovora qilib nima qilasan? Bolalar ham darsdan qolib ketadi. Kechgacha o'tirganda keyin qaytinglar onasi. Xo'p. Unda kechqurun telefon qilaman ishdan chiqib. Tayyor bo'lib tursanglar o'zim olib qaytaman. Bo'ladimi? Ko'chadan biron-bir ovqat olarmiz. Yoki bo'lmasam ovqatlanishga kirarmiz. Yo'q, ovora bo'lib o'tirasizmi? Sizning ishingiz ko'p odam bo'lsangiz, o'zimiz kelamiz.
Takside bir pasta yetip gelemiz. Keş bugün de takside yürüsem mi? Mayli, onda ukam gaytaman. Taşıp getedi. Boladı mı? Mayli, mayli. Hayat kendi, siz keç kaytas mı ertegiyem? Bilmedim. Demek ki soru yapsan, dinçliyim mi? Dinçlik? Şunçaki soradım. Sizge okat tayarlayıp gideyim de kendim de. Yok, oğra bu mu? O ziyniyem çarçatma. Ben köçeden buram bir narsa alıp kaytarma. Hop. İhtiyat boruyları, hop mu? Hop dedesi. Seni sinca ödemeseydin, nima ishlab boshlab yuribsan? Men nima qildim? Yomon ish qilayotganim yo'q. Uyalmay, yomon ish qilmayapman dema, xiyonat qilyapsan-ku. Esing yig'ib ol. Men ham baxtli bo'lishga haqqim bor-ku, Guli. Qara, qancha o'rtoqlarim, tanishlarim baxtli hayot kechirishyapti. Sevib, sevilishyapti. Men ulardan qayerim kam. Men ham ularga o'xshab yashashga arziyman-ku, to'g'rimi? Men ham shu baxtni his qilib yashashni xohlayman. Agar bilsang, u shunaqangi mehribon, shunaqangi e'tiborliki, men uni butun umr davomida tanigandek his qilyapman o'zimni. Esingni yeb qo'yibsan. Nega hayot bunaqa ekan-a? Nega javlanakanmi oldinroq uchratmagan ekanman? Shunday g'amxo'r, mehribon, ochiq ko'ngilli inson. Men uchun doim vaqt ajratadigan shirin so'z insonni nega oldinroq uchratmadim-a? Saida, esing borida o'zingni yig'ishtirib ol. Ering bilib qolsa nimalar bo'ladi, bilasanmi? Obbo, muncha ering, ering deyaverasan. Men qayerdan bilaman? Balki Azizakam o'zi menga oldinroq xiyonat qilib bo'lgandir-a? Erta ketadi. Yarim kechasi keladi. Bizga umuman vaqt ajratmaydi. Ko'chada nima ishlar qilib yurganini men qayerdan bilaman? Ering seni deb, bolalaringni deb ishlab yuribdi. Sen bo'lsa aytayotgan gapingni qara. Senchi? Aizaka emas. Meni yonimga olishing kerak. Axir sen bilan necha yillik qadrdon dugonalarmiz. Men seni bu qilayotgan ishingni ko'rib uyalayapman. Bilasanmi, dugonajon? Javlon aka menga qanaqa sovg'alar sovg'a qilgan? Xo'sh, sen ko'rsataman. Qara ekan, mana bu tillalarni. Ajoyib, kiyurdi. Faqat tillalar emas. Qara shuncha gullar. Yana ko'nglim olish uchun hamma narsa qiladi. Sen bularni qanday qilib uyga olib kiryapsan? Eringa nima deding? Nima ham derdim? A bir safar ukam, bir safar singlim. Sovg'a qilgan deyman. Shu gaplarni aytish uchun chaqirganmiding Saida? Men seni tanimayapman. Men har kuni u bilan ko'rishib, gaplashib yurganim yo'q-ku. Shunchaki har zamon ko'rishib turamiz. Agar bilsang, xayolingda boshqa insonni o'ylashing o'zi bir xiyonat-ku. Men ketdim, bu ishlaringga meni aralashtirma. Guli? Guli? Ha, men aniq ko'ra olmayapman. İçi qora buna. Telefonu yam qop ketibdi. Ajab bo'pti. Hali yanlib kelasan. O'zini sodda, mehribon, oqko'ngil qilib ko'rsatdi. Gullar, sovg'alar. Shularga boshim aylanib qoldi. Uni shirin so'zlariga uchib, xiyonat ko'chasiga kirganimni ham bilmay qopman. U meni shunchalik o'ziga rom etdiki, erim befarqligidan uni ozgina e'tiborini ko'rib, o'zimda yo'q quvonib ketdim. Xullas, mana shu zaylda uchrashuvlarimiz davom etdi. Saida, mana bu kun qayerdan keldi?
Bu gül sizge sürpriz kılmakçıydım. Kanaka sürpriz? Göpte onu bunu koy. Menge kare işlerim selkemeyip kaldı, hudogu şükür. Hafta okurdu. Buram bir joge borup aylanıp kelamiz. Tayyorgarligini ko'rib qo'ygin. Voy. Ayseke, nima kerak? Shu shartmi? Yo'q, he. A o'zing hech qo'ymasding-ku. Biror joyga olib bormaysiz, biror joyga aylantirgani bormaymiz, ovqatlangani bormaymiz deb. Endi shu gap sendan chiqyapti. Endi bu yog'iga vaqt bo'lgan paytida hammamiz bolalar bilan birga borib aylanib kelamiz. Bu yaxshi imkoniyat bo'ladi, onasi. Yo'q, ey dadasi. Nima kerak? Bu bizga oshiqcha chiqim bo'ladi. Hozir bolalarni darslari ko'p, vazifalari ko'p. Agar hozir biron joyga ketadigan bo'lsak, hammasi qolib ketadi. To'g'ri-ku, lekin undan ko'ra ertaga sinim bilan ko'rishmoqchi edim. Maylimi? Nimaga ko'rishasan? Axir ertaga tug'ilgan kunida. Ko'chada ko'rishinglar shartmi? Undan ko'ra uyga olib kel, biron bir ovqat qilinglar, mazza qilib opasingil o'tiringlar. Ayseke, hozirgi kunda kim uyida tug'ilgan kun qiladi? Qiziqsiz, a? Buni ustiga bilasiz-ku, sinam biz ikki kela olmasligi aniq. Qaynonasini qanaqaligini ham bilasiz. Shunga ko'chada ko'rishib, ovqatlanganimiz ma'qulda. Saida. To'g'risi, oxirgi paytlari ko'chaga chiqishing juda ko'payib ketyapti. Sezyapsanmi? Ha, nimalar deysiz, tavba qildim. A bu gapingiz bilan nima demoqchisiz? Hech narsa demoqchi emasman-u, lekin har kuni biron bir bahona qilib, hali u yoqqa, hali bu yoqqa deb ko'chaga ko'p chiqyapsan-da, onasi. Shuni bilyapsanmi? Ha, bekor yurganim yo'q. A buni ustiga o'zingiz oshxonada o'rlashaverma. O'zingga qara dedingiz-ku. Onasi. Men sen unaqa o'zingni qiynab yubormagin. O'zingga qara, sog'lig'ingga qaragin degan ma'noda gapirganman. Mana o'qiyman desang, sog'lomlashtiruvchi kurslar bor. Hunar o'rganaman desang, yana o'qisang bo'ladi. Men sevadigan odam shu holimda ham sevish kerak. Ben seni şu halinde hem yaxshi ko'raman, albatta Saidaxon. Bunga hiç hem şüphe qilmagin. Sen beni ko'z ochib ko'rganimsan. Bolalarim onasisan axir. Shunchaki hozir ishlarim juda ko'p. Keyin vaqt ajrata olmayapman. Keyin charchab qolyapman-da onasi. Sen ham shunaqa paytda meni tushunsang bo'ladi-ku. Men seni qanday bo'lsang shu holingcha sevaman onasi. Saida, sen men uchun dunyodagi eng go'zal ayolsan. Shuni hech qachon esingdan chiqarmagin. Rostdanmi? Rostdan. Ha. Ha, menman. Ha, xo'sh, ish hal bo'ldimi? Buyurtmalarni qabul qildingizmi? Ha, sanog'iga e'tibor beringlar. Ey xudo, nimalar qilyapman o'zi? Saida. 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 Choy beribsan u? Piyolasini bermabsan u? Saida. Ha, kim ekan? Nimaga javob bermading? Ha. Sinam.
Tunov kuni arazlashib qolgandik. Shunga uzr so'rayman deb dimmi telefon qilyapti. A sen kattasan-ku. Kechirimli bo'lgunda. Opa singil o'rtasida bunaqa narsalar bo'lib turadi. Bu arazlab yosh bolaga o'xshab qo'ng'iroqlarga javob bermayotganing nimasi onasi? Xo'p. Yarashib olarman sening bilan. Nimaga xomushsan? Tinchlikmi? Shu to'rt kundan beri shuning uchun xafa bo'lib yurganmiding onasi? Xafaligimni sezganmidingiz? Ha, nimaga sezmayman onasi? Axir eringman-ku. Ajoyib gap bilan gapirasan. Aysaka. Biror uzoqroq joyga ketgim kelyapti. Qayerga? Uzoq-uzoqlarga. Ha, o'sha kunlar ham keladi onasi, xudo xolisa. Albatta oilaviy biror joylarga boramiz. Faqat sal keyinroq, xo'pmi? Hozir juda katta bir loyiha ustida ishlayapmiz. Shuni topshirib olaylik, keyin yengillashamiz. Sayid? Nimaga yig'layapsanmi? Shuning uchun ham yig'laysanmi onasi? Albatta olib boraman deyapman-ku. Sen tanlagan joyga, sen xohlagan joyga albatta boramiz onasi. Ha. Bunaqa arzimas narsalar uchun yig'lamagin, sayi. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ishlarimiz sal tinchitib oling. Kelishdikmi onasi? Kelishdik. Mayli, meni biroz kompyuterda ishlarim bor. Biroz ishlayman. Sen ham ishlaringni qilib bo'lib, daming olgin, xo'pmi? Xo'p. Yaxshimisan, ishqilib? Xotirim yaxshiman. Ovozingga shukr. Nega bu menga tinmay qo'ng'iroq qilyapti? Ey Xudoyim, endi nima qilaman? Qayerdan ham shunga yo'liqdim? Bilasizmi? Meni u yigit bilan yurishimni butun mahalla bilgan ekan. Dadasi, yaxshi dam oldingizmi? Rahmat. Bu saharlikdan keyin biroz ko'zim ilinibdi-da. Yaxshi qilibsiz-da. Dada, bitta duo qiling. Men ishga ketaman. Shoshmay tur o'g'lim. Senga aytadigan bir gapim bor edi. Tezlikmi, dada? Bu do'sting aziz bor-ku. Shun xotinini oyoq bosishi menga yoqmayapti, o'g'lim. Dada, tinchlikmi, chiroq gapiring. 2-3 kundan beri masjidga qatnayotganimda, namozga ketayotganimda, kelayotganimda ko'rib qolayapman. Begona mashinada, begona bir yigit bilan o'ynashib, kulishib, xohlashib yuribdi. O'z ko'zim bilan ko'rdim. Onun üstüge güller, sovg'a salomlar bilan tushib kelyapti. Aziz xotinni ko'rdim, dada. Aniq, aniq ko'rdim, o'g'lim, aniq ko'rdim.
olmasam? Bitti senemez hatun. Neden? İki üç günden beri galatı halatı çıkıp kalıyıp bana. Oğlum. Bu dostunge. Yatığı bilen çüntürüşün gerek. Dede. Hemen bu gap bazı yakana kılıbaydı mı? Ben yıkarım oğlum. Eğer sen hakiki dost olsan, ortağını albette agahlandırayım. Kap mı? Kap dede. Ben bu mesam bugün azizge kongurak kılıp, hamasını çüntüremem. Aile bu mukaddes dergah. Onge hıyanat aralaşı mümkün emez oğlum. Aynısı bu Ruzi Ramazan küllerde. Katta günah balam, günah. Xo'p, bu masan bir duo qiling dedi. Men shu kechib qolaman. Qalam bismillahirrohmanirrohim. Amin. Safarlarim behadar kunuma. Kuni biz faizli barakotli ishlarning o'ngidan kelib sog' salomat borib qaytgin Alloh. Ha, bugunchi ertaroq keyin iftorlikni hammamiz uyda birgalikda qilamiz. Xo'pmi o'g'lim? Xo'p bo'ladi. Yaxshi o'tiring. Xo'p, yaxshi o'tiring. Xo'p. Dadası, ha bu körgeniz anık ortağını hatanımadı, yani Huda gözetmesin. Roze-i Ramazan küllerde adaşıp oturmaylık. Buranın ailesini yana buzayıp koymaylık. Neme anası, ben sizge yaş bağlamadım, yengeçe digem, ha? Aydım ki, maçtan katiyetim de kurdum. Vay şorum, vay şorum. Ha bu ayolga nima yetişmeydi ha? Axir güldek oilasi bo'lsa, hammaga bir ibrat bo'ladigan bekami ko'z hayot kechirsa, qaysi vijdoni bilan eriga xiyonat qilarkin ha dadasi? Kim biladi deysan onasi? Poleli. Afa. Otur. Qimillama, otur. Aysek. Men sizga hammasini tushuntirib beraman. O'chir ovozingni. Kim bu bola? Uyga borganda hammasini tushuntirib beraman sizga. Bo'lsana. Ha. Aysek. Iltimos. Shukun ko'tarmay, sharmanda qilmay men. Ay, yetdi gulim. Tanish bo'lsak bo'lardi. Ha? Belkim tanıştırarsan, isim şerlenmesi buladı mı? Ha? Yapar. Ha? Bizi kutun gel. Ha? Dur! Onu menden bas! Kutunun ne soruyor? Dur başka! Dur! Sizim bollarımızı oylayın, çoğun Aysek'i çüntürü verim akamasını. Nemanı çüntüresen? Nemanı çüntüresen? Çüntürü verim akamasını, eşliyim, ben sizi sevmeydi de böyle geldim. Menge bir farksız de böyle geldim. İltimos beni eşliyim, ben bulma geldim. Ben hali kim için yaşayıp? Akır, ben senin için. Şu bollarımız için yaşayıp bak akır. Kim için hareket kıp yürüp bak, kim için? Çoğun Aysek, beni geçireyim. Ben sizi sevmeydi de böyle geldim. Geçireyim ben Aysek'i. Şeytan yolda ordu beni can Aysek'e bollarımız hakkı geçirin. Nama? Ahır sevmesem. Dünü günü kim için işle yürüp bana? Sen için bollarımız için işle yürüp ben ki ahır. Bu ne makı genin vicdansız? Bu ne makı genin? Beni ben bollar olayım. Bollar sende kınlı yanatkar ayarlı kolu da. Yok Aysek yana kademeyin. Olayın ol. Olayın ol. Aysek'e uyu git bile aramızda hiç narsı bugün yok. Şunca güçlülük kıyanı kırgen dik Aysek'e can Aysek'e beni geçireyim. Geç gözümü korunma. Gözümü korunma iflas. Gözümü korunma. Gözümü
ertalabdan oshxonada timiz kelmasdan bu eriga sen chiroyli ko'rinib, ha? Qosh ko'zini bo'yab deganlarday shunaqa narsalar haqida ham maslahat berishmagan mabodo. Men uchun ham biroz vaqt ajratsangiz yaxshi bo'lardi. Biroz ko'chalarni aylanardik. Toza havo degandek. Saida, onasi. Ishlasam o'zim uchun emas. Sizlar uchun ishlayapman-ku. Sen men uyga qaytganimda ishlash uchun sharoit yaratib berish o'rniga gapirayotgan gapingni qara. Boshqa ayollarga o'xshab bunda bir go'zallik salonlariga bor, kiyim do'konlariga bor, bozorlarga bor, o'zingga anu pardoz andoz deganday bir narsalarni bir sotib ol, baraka topkur. Ish qilib ering birortasini topib olmaganmikan? Men ham shuni o'ylayapman. Lekin shubhalanishimga aniq bir sabab yo'q-da. Ey, baraka topkur. Hozir ishlab sal sharoitimizni yaxshilab olaylik deyapman. Yoshlikda ishlab qolaylik deyapman. Hali dam olishga ham ulguramiz. Hali xudo xolisi dunyoni ham kezamiz. Balki Azizakam o'zi menga oldinroq xiyonat qilib bo'lgandir-a? Erta ketadi, yarim kechasi keladi. Bizga umuman vaqt ajratmaydi. Ering seni deb, bolalaringni deb ishlab yuribdi. Sen bo'lsa aytayotgan gapingni qara. Sen tanlagan joyga, sen xohlagan joyga albatta boramiz, onasi. Ha. Bunaqa arzimas narsalar uchun yig'lamagin, say. Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Ishlarimiz sal tinchitib oling. Kelishdikmi onasi? Kelishdik. Erim bizni ushlab olgandan keyin sudga berdi. Sud esa meni onalikdan mahrum qildi. Farzandlarimni olib qo'ydi. Ota hovlimga ham sig'madim. Akalarim, kelinoylarim uyimga sig'dirishmadi. Hozir bir o'zim ijarada yashayman. Men o'z baxtini ko'chadagi sarobga alishtirgan ayolman. Iltimos, men hayotimni film qilib chiqaringlar. Bu o'z baxtini qadriga yetmaydigan ayollar uchun ibrat bo'lsin. Ertayu kech ishda oilasiga vaqt ajrata olmayotgan erkaklar aslida oilasi, bola chaqasi uchun ishlashyapti. Buni men juda ham kech tushunib yetdim. Xullas sizga aytsam, meni taqdirim o'zgalarga ibrat bo'lishini xohlayman. Baxt deb sarob ketidan yurganlar uchun ibrat bo'lsin. Tushunarli. Lekin taqdiringiz biroz achinarli ekan. Biz bu voqealarga ozgina o'zgartirishlar kiritamiz. Mayli, biz buni film qilib ishlaymiz. Efirga ketishidan bir kun oldin hamkasblarimiz sizga xabar berishadi. Rahmat.